Charchadim armonlardan, yolg'onlardan charchadim. Do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Bir kun yetib qadrimga, gul keltirib qabrimga, zor bo'larlar mehrimga, ozorlardan charchadim. Yig'lamanglar bu holimga, achinmayman molimga, javob yo'q savolimga, gumonlardan charchadim. Topolmadim bir chin do'st. G'am devori ustma ust, soxta salom inson yuz, shaytonlardan charchadim. Charchadim hasadchidan, ig'vogar, g'iybatchidan, ilontish tuhmatchidan, chayonlardan charchadim. Biz bitta o'rmonmiz deb, sherpanja qoplonmiz deb, jag' yirti insonmiz deb, hayvonlardan charchadim. Ayting, Alloh ne uchun? Ularga yetmas kuchim, tugadi ko'zda yoshim, savollardan charchadim. Yomonam ezdi g'amlar, sog'inch ko'zimni namlar, dilozor eh odamlar, makkorlardan charchadim. Do'stim, mening qalbimni, qalbimdagi qayg'umni, buzmang ko'ngil uyimni, beyorlardan charchadim.